Opajon. Так, ozgina очаг bor. Tepa qismini ko'rsangiz agar, sal shishib turibdi. Mana o'zingizni burningizni bossangiz agar, qattiq, bu yerda bossangiz, мочалка ga o'xshab turibdi. Но oldingi burundan eslasangiz agar, ancha ingichkalashgan. Но bu результат emas. Chunki очаг bor. Yana ertaga bir ozgina vaqt o'tadi-ku. Bundan ham ingichka, mana, аккуратный buruncha bo'ladi. Qanotlarimiz o'zi аккуратный turibdi. Kesma yaxshi qilgan ekanmiz. Formachasi chiroyli turibdi, идеальный. Endi yon tomondan qarasangiz agar, mana bu tomondan keling, ko'rsataman sizga. Rotatsiya, то есть кончик i sizda bo'lsa pastda edi. Hozir tepasi mana chiroyli kelyapti. Kulsalar agar, uchi yana tepaga ketadi. Oldindan qaraganda ozgina пока teshiklar ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Lekin 6 oyda sal ozgina pastga tushib, manga qolsa tushmasa ham yaxshi edi. Но baribir tushadi ozgina и bundan ham идеальный holatga keladi. Dollarni ko'rsatay. Ana, bu oldingi rasmimiz. Mana, e'tibor bersak, burun uchi pastda edi. Bu yeri круглый, ozgina горбинка miz bor. Bu yon tomondan. Bu oldindan ozgina кончик imiz ham katta edi.